Hammaga assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Xo'sh, bugun 14 dekabr 2025-yil Qorako'l tumaniga kelganmiz. Buxoro viloyati Qorako'l tumaniga. Mana Qorako'l tumani Chorvoq bozorining oldida joylashgan mana bu press narxlari, beda narxlari, g'o'zapoya, slyoz hammasini obzor bo'ladi. Xudo xohlasa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Qani ketdik, narxlarni so'rashda davom etamiz sizlar uchun. Bo'ldi, bo'ldi aka. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qancha deyapsiz buni? 50 mingdan xaltasi kelavering. 50 mingdan xaltasi o'tkarilgan, ya'ni mana kuftan o'tkarilgan akamizda ko'p ekan. Telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 94lik 94lik 269 269 1504. 1504. Kimga qiziqsa murojaat qilaverasizlar. Mana kuftan o'tkazilgan xaltasi 50 ming so'mdan. Yantoqlar mana o'tkazilgan yantoq. Xaltasi qancha? Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qanchadan deyapsiz bularni? Samon optim 25 ming so'm. Optim 25 ming so'mdan. Mayin samon. Bug'doy bu ha? Bug'doy samon. Bug'doy aka. samon, mayin samon. Mayin samon. 25 ming so'mdan. Telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz aka. Ayting. 716 716 78 77. 716 78 77. 716 78 77. 77. Kimga qiziqsa murojaat qilaverasizlar. 90 nechilik bu? 93lik. 93lik. Murojaat qilaverasizlar shu nomerlarga. Rahmat aka. Bu ham sizdanmi? Ha, mandan. Bu nechi pul? 25 ming so'm bug'doy samon. 25 ming so'm bug'doy samon. Shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Kimdan ekansizlar? Sizlardan. Nechi puldan deyapsizlar aka? 25 ming. 25 ming xaltasi. Nechi kilolik xaltasi? 20 kilo 25 ming so'm xaltasi. Mana. Xaltasi 20 kilolik 25 ming so'm deyapti mana shu xaltasini. O't slyoz. Dastavkasi bepul. Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. Nomeri ayting. 93lik 144 4104. Kimga dastavka tekin. Kimga qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar mana slyoz. Rahmat aka, savdo o'z bersin. Mana so'rab-so'rab ketaveramiz. Beda press, samon press hammasini Qorako'l tumanini hammasini obzor qilamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qanchadan deyapsizlar bularni aka? 45 ming. 45 ming so'm mana beda press. Telefon nomer qoldiramizmi? 94lik 1009 ha 009 0023. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilaverasizlar mana. Beda press bor ekan. Bular ham sizlardan? Ular nechi puldan deyapsizlar? 14 ming so'mdan. Razmerlari 1 metr bu, bemalol 1 metrdan ziyodam. Hozirgi nomergami bu ham? Hozirgi nomerga murojaat qilaverasizlar mana Samon press. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Tog'a, sizdanmi? Nechi pul deyapsiz? 14. 14 ming. Sholi pressmi bu? Sholi press 14 ming so'm. Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 93lik 93lik 969 969 14 55. 14 55. Razmerlari qanaqa? Razmer 1 1 o'y. 1 1 o'yin razmerlari. Murojaat qilaverasizlar. Rahmat aka, savdo o'zi bersin. Halima Toyev yozsa chiqadi aka. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qanchadan deyapsiz bedani? 500 deyapman aka, to'xtash. 500 shu tilishkachasi. 500 ming so'm mana Muravechada to'xtabdi, 500 ming so'm deyaptilar. Telefon nomeri qoldiramizmi aka? Yo'q aka. Mayli akajon. Mayli, mayli. So'rab so'rab ketaveramiz. Assalomu alaykum aka, yaxshi. Sizdanmi aka? Kimdan ekan? Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Qanchadan deyapsiz tog'a? Ular 28 ming. 28. Samonmi bu yo sholimi? Samon, Ha, yo'q, samon. durishda, durishda. Durishda mana. Bularchi? Ular ana bu 1.20 urilgan. 1.20. 20 1.20 kilosi ham 20 kilo o'lchab olsa ham farqi yo'q. Samon 35 press bu ming ham. so'm, Samon. Bug'doy press mana. Ana drabilkadan o'tgan maydasi. Drabilkadan o'tgan maydasi. Bu nechi pul? Buni razmeri 90, Razmeri 90. puli 28 ming. 28 ming so'm. Telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 94 94lik 327 327 22 50. 22 50. Kimga qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilsangizlar bo'ladi mana. Dastavkasini gaplashamiz. Dastavkasini ham gaplashamiz deyaptilar. Rahmat tog'ajon, savdo yuz bersin. Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Sizdanmi tog'a? Kimdan ekan? Beda press kimdan ekan? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Qanchadan deyapsiz aka? 45 ming so'm yozda urilgan 3-roq bet. 45 ming so'm. Razmer 1 metrlik. 1 metrlik. Yozda o'rilgan mana barglari o'zida yaxshigina. Gulli bargi o'zida. Mana. Telefon nomeri qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 93lik 93lik 657 657 52 52. 52 52. Kimga qiziqsa murojaat qilaverasizlar. Ko'p ekan akamdan mana Tilichkada ham, Muraviyda ham mana post qo'yganlar. Mayli samonlar ham bormi? Yuraver, yuraver. Böyle samonlarni ham ko'rsatamiz. Bu ham Keling. mayda samonlar ham bor ekan, hozir mayda samonlarni ham ko'rsatamiz. Press qilib qo'yilgan. Bularni qanchadan deyapsiz? Metrlik 27 ming. 1 metrlik 27 ming so'm. Mana Dastlabkilari bor. dastlabkilar bug'doy bu ha? Bug'doy samon, bug'doy samon. Чисто bug'doy samon mana. Dastlabkilari bor. Telefon nomeri hozirgi nomerga murojaat qilaveradi. 52 52 52 hozirgi aytgan nomerimga bemalol murojaat qilsangizlar bo'ladi mana. Beda press, xullas samon press murojaat qilaverasizlar. Hali matoyev yozsangiz chiqadi aka. Yaxshi. Mayli akajon, savdo o'zi bersin. Sirib qo'yibdilar o'zi. Samonlarni so'raymiz, mana bu yerda Tilichkada samonlar bor ekan. Samonlar kimdan ekan? Assalomu alaykum. Qanchadan deyapsiz aka? Mana shuni. 700 ming. Bu sholi sholimi yo nima? Sholi ha. Sholi samon 700 ming so'm deyaptilar mana. Orqasidagichi aka? Orqasidagichi, orqasidagi bug'doy u qancha? 1 million 400. Orqasidagi bug'doy ekan 1 million 400 mana mana bu bug'doy samon osilgan. 1 million 400 ming so'm deyaptilar. Bunisi sholi ekan, bosib qo'yilgan. Presslari ham bor ekan, hozir presslarni ham ko'rsatamiz. Aka, presslarni qanchadan deyapsiz? Press 14. 14 ming so'mdan sholi press. Telefon nomeri qoldiramizmi aka? Telefon nomeri qoldirmaymiz. Mana shu ishingiz bo'lmanda odamlar telefon qiladi, so'raydi aka. Sotilib ketadi aka. Reklama bo'ladi tayyor. Mayli, mayli. Telefon nomeri qoldirmadilar. Mayli, o'zi mana bu yerda paxta bor ekan, mana ko'rak bor ekan, ko'raklarni so'raymiz. Ko'raklar kimdan ekan? Kimdan ekan bular? 2 million 800 mingdan o'tkarilgan mana ko'raklar paxtasi bilan. Dastlabkasi ham bor. Qorako'l Chorig'ul bozoriga yaqin joy bo'lsa, dastavkasi ham bor. Telefon nomer 97lik 282 03 13 murojaat qilaverasizlar mana. G'o'zapoyani so'raymiz. G'o'zapoya kimdan ekan? G'o'zapoya so'raymiz mana keldik. Kimdan ekan bu? Nech pul deyapsiz? 1 million 200 ming so'mdan mana bosib qo'yganlar. Qorako'l Chorig'ul bozorining yonida turibdi. Xo'sh, telefon nomerlarini qoldiramiz mana 99lik 069 09 03. Kimga qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. 1 million 200 ming so'mdan deyaptilar. Yana kelishiladigan joyi bor ekan. Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Qancha deyapsiz tog'a? 3 million 300 o'tkarilgan ko'rak, paxtasi ham bor orasida. Telefon nomeri qoldiramizmi tog'a? Qoldiring, qoldiring, bemalol. Bering. 93lik 140 12 70. 140 12 72. Kimga qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar mana o'tkarilgan ko'rak. Qancha deyapsiz tog'a buni? 1 million 200 dan. 1 million 200 g'o'zapoya. Telefon nomeri qoldiramizmi? 80 50lik kodi bilan 50lik 370 370 82 82. Rahmat aka, savdoyingiz bersin. Mana shu bilan do'stlar tugatamiz, barchasini so'rab bo'ldik. Pastda like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Har kuni YouTube kanalimizda yangi videolarimiz chiqib boradi. O'ylaymanki, like bosib, kommentariy yozib, qo'llab-quvvatlab turasizlar do'stlar.